TikTokda mana shu qizni videosini ko'rib, rosa hayratga tushdim. Bu qizni aytishi bo'yicha judayam ko'p yig'laydigan odamlarda ko'zida shunaqa strelkani soyasi tushib qolar ekan. Makiyajimni yuvganimda menda ham xuddi shunaqa strelka borligini ko'rib qoldim. Va shu narsani bildimki, bu yosh bilan bog'liq emas ekan. Ko'pincha bu charchoq, suvsizlanish va ko'z atrofidagi terini zo'riqishi bilan bog'liq ekan. Bu paytda ko'z atroflarini tinchlantirishi juda ham muhim. Bunda menga Abib brendining patchlari yordam beradi. Tarkibidagi gialuron chuqur namlaydi, niasinamid terini ko'rinishini yaxshilaydi hamda ko'z atrofidagi qora dog'lardan xalos qiladi. Bu patchlarni nafaqat ko'ziylarga, balki nosogubkaga, peshonaga hamda bo'yin sohasiga ishlatsa bo'ladi. Patch surishdan oldin ko'z atrofingizga ko'z atrofi uchun krem surib olsanglar, juda ham effekti zo'r bo'ladi. Bu krem ham Abibdan, tarkibida ceramidlar hamda pantenol bor. Ozgincha vaqtga qoldiramiz va rezultati sizni hayratga soladi. Eng zo'ri bu patchlar yuzingizdan sirpanib tushib ketmaydi. Boshqa patchlarga o'xshab, bu kombo ko'z atrofingizdagi qora dog'larni hamda отекlarni ketkazib, zo'r namlantirib beradi.